Assalomu alaykum, hurmatli BBC muxlislari. O'zbekistondan kelayotgan xabarlarga ko'ra, shu yaqin 3 kunning ichida O'zbekistonning turli shaharlarida Facebookda ancha mashhur bo'lgan bir necha blogger hibsga olingan yoki qamoqqa olingan. Demak, ushbu blogerlarning orasida o'zining 5.5 mingdan ortiq followerga, ya'ni o'quvchisiga ega Musannif Atxam va 20 dan ortiq diniy kitoblar chiqargan O'zbekistonda Facebookda va shuningdek Telegramda ancha mashhur bo'lgan diniy olimlardan Ziyoviddin Rahim va undan tashqari Otabek Andijondan Otabek Usmonov kabi blogerlar bor. Ularning hibsga olinishi yoki qo'lga olinishi turlicha kechgan. BBC bularni o'rganishga harakat qildi. Hozir shu tadqiqotlarimizni sizlar bilan bo'lishamiz. Demak, blogerlarni qo'lga olish jarayoni bir kunda ro'y bergan, 28 avgust kuni bo'lgan aytilyapti bu narsa. Musannif Atxamning yaqinlari bilan bog'langanimizda shu narsa ma'lum bo'ldiki, uning uyiga kechki vaqt soat 6 dan 40 minut o'tgan atrofida ichki ishlar organi xodimlari kirib kelishgan, ya'ni Olmazor tumanidagi mahallalarning birida yashaydi Musannif Atxam va ular 8 kishi ekanligi aytilyapti. Musannif Atxam Facebook'da Musannif Atxam nomi bilan yursa ham uning asl ismi Atxam Olimov. Demak, Atxam Olimovning uyiga 8 kishidan iborat organ xodimlari kirib kelishgan va uni ularning yaqinlarining aytishicha mahalla idorasiga, mahalla uchastka punktiga chiqish uchun olib ketishgan. Ya'ni hozir qaytib kelasiz, hech narsa bo'lgani yo'q, jiddiy narsa yo'q, shunday uchastkaga chiqamiz, qaytib kelamiz degan sabab bilan uni olib chiqib ketishgan. Shundan keyin uning ukasi Shohruh Olimovning aytishicha akasini olib ketgandan keyin Musannif Atxamni Olmazor tuman ichki ishlar boshqarmasida olib kirib ketayotganda ko'rishgan guvohlar. Shohruh Olimov bizlarga aytishicha, BBCga aytishicha, shundan beri Musannif Atxamdan hech qanday dom darak yo'q, ularning bormagan joyi qolmagan. Olmazor tuman ichki ishlar boshqarmasi, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, shahar prokuraturasiga borishgan, lekin undan tashqari panelniga, ya'ni mahbuslar saqlanadigan panelniga ham borishgan, lekin ularning hammasi bilmaymiz, bu yerda yo'q degan javobni berishgan. Ularning yaqinlari hozir xavotirga tushishgan, chunki Musannif Atxam, ya'ni Atxam Olimov ushlanganligiga bugun 3 sutka bo'lgan, ya'ni 72 soat to'lgan. Ularga hech qanday bir ma'lumot berilmayotgan bir vaqtda biz O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi bilan bog'landik. Bosh prokuratura matbuot kotibi Surayya Rahmonova bizga ma'lum qilishicha, Musannif Atxam nomi bilan mashhur bo'lgan blogger Olimov Atxam 28 kuni militsiya tomonidan olib ketilgan va 29 avgust kuni Olmazor ma'muriy sudida sud qilingan. Demak, Musannif Atxamga nisbatan Bosh prokuraturaning bizga ma'lum qilishicha militsiya xodimiga bo'ysunmaslik va uni haqorat qilish aybi qo'yilgan va unga eng kam ish haqining bir baravari miqdorida, ya'ni taxminan 184 ming so'm atrofida jarima solingan hamda 15 sutkaga ma'muriy qamoq jazosi belgilangan. Bosh prokuratura matbuot kotibi Musannif Atxamning hozir ayni damda qayerda saqlanayotganligini bizga ma'lum qilmadi. Bu ish bilan shahar prokuraturasi shug'ullanib, dushanba kuni bizga ma'lumot berishini aytdi. Bundan tashqari Musannif Atxam sud qarori bizda mavjud. Sud qarorida aytilishicha Olmazor tuman ma'muriy sudi sudyasi tomonidan olib borilgan bu qarorda aytilishicha Musannif Atxam sudda o'zining aybiga to'liq iqror bo'lgan va militsiya xodimlarining talablariga bo'ysunmaganligini aytgan va kechirim so'rab pushaymon ekanligini bildirgan va sudya shunga qaramasdan unga 15 sutka berganligi aytilmoqda. Lekin biz Musannif Atxamning ukasi bilan yana bir marta bog'langanimizda Shohruh Olimov aytdiki, akam unaqa odam emas, bunaqa gap so'z bo'lgan bo'lishi mumkin emas. Men sud qaroridagi bu gaplarga ishonmayman dedi va uning ukasi sud qarori bilan biz orqali tanishishga muvaffaq bo'ldi. Shu vaqtgacha unga sud qarori nusxasi ham berilmagan. Demak, Musannif Atxam 15 sutkaga qamalganligi ma'lum, lekin uning hozir ayni damda qayerda saqlanayotganligi borasida
BBC'da ham, uning yaqinlarida ham hech qanday ma'lumot yo'q. Demak, Musannif Adhamdan tashqari Facebook'da yana mashhur bo'lgan blogerlardan andijonlik Otabek Usmonov ham Andijonda, ya'ni Asaka tumanida o'zi ishlab turgan GM Uzbekistan mashina ishlab chiqarish avtomobil zavodida qo'lga olingan. Guvohlarning bizga ma'lum qilishicha Otabek Usmonovni qo'lga olishda ular shunday deyishdi bizga, so'zma so'z keltiramiz, buzuq ayollardan foydalanilgan, ya'ni behayo ayollar Otabek Usmonovga kelib yopishgan va undan keyin ular Otabek Usmonov bizga tegajoqlik qildi degan ariza bilan militsiyaga murojaat qilishgan. Tayyor turgan militsiya Otabek Usmonovni hammaning ko'z o'ngida olib ketgan va uni ham 15 sutkaga qamashgan. Biz Otabek Usmonovning yaqinlari bilan ham bog'landik. Ular bu xabarni tasdiqlashdi va hozir advokat olganligini aytishdi. Bundan tashqari Facebook'da yana bir mashhur bo'lgan blogerlardan va o'zining Telegram'da kanaliga ega bo'lgan, juda ham ko'plab o'quvchilari bo'lgan Ziyovuddin, hozircha BBC'da hech qanday ma'lumot yo'q. Biz bu xabarlarni o'rganishda davom etyapmiz. Agar sizda bu shaxslar borasida batafsil agar xabar yoki shunga o'xshagan bilganlaringiz bo'lsa, bizga Telegram orqali bildirishingizni so'raymiz. Demak, prokuratura va Musannif Adhamning yaqinlariga aytgan rasmiylar bayram o'tib olsin degan bir sababni keltirishyapti. Ya'niki, o'sha bayram o'tib olsin, undan keyin ularni qo'yib yuboramiz degan bir versiyalarni aytishgan. Lekin men bu ishni o'rganish jarayonida Amerikada istiqomat qiladigan inson huquqlari faoli Mirrahmat Mo'minov bilan gaplashdim. Uning aytishicha 15 sutka O'zbekiston huquq idoralarining qo'llaniladigan metodikasi uchun eng qo'l keladigan bir muddatlardan biri. Bu vaqt ichida uning aytishicha ushlangan gumondorga yoki o'sha shaxsga nisbatan uning bo'yniga qandaydir bir ayblarni qo'yish bo'yicha ishlar olib boriladi. Ya'ni Mirrahmat Mo'minovning bizga aytishicha bu yerda o'sha birinchi navbatda Mirrahmat Mo'minovning bizga aytishicha birinchi navbatda ushlanganlar militsiya idorasida, ya'ni birinchi yaxshi gaplar bilan ulardan informatsiya olinadi, ya'ni nima bo'lyapti, nima qo'yapti degan ma'noda. Undan keyin ularga qandaydir ayb bo'yicha mana shu aybni bo'yningizga oling degan bir ayb qo'yiladi. Bu aybni rad etganda, ya'ni ichkariga olib kirilgan shaxs, keyin unga nisbatan tahdid va bosimlar kuchayadi, deydi Mirrahmat Mo'minov. Va bu bosimlar orasida, tahdidlar orasida uning yaqinlarini zo'rlash yoki yaqinlarini bilan qo'rqitish ham bo'lishi mumkin. Va bu bosimlardan ham o'tgandan keyin unga nisbatan qiynoq qo'llaniladi. Mirrahmat Mo'minovning aytishicha, qiynoqlar hozir O'zbekistonda baland minbarlardan turib va xalqaro jamoatchilikka aytilayotgan bo'lsa ham to'xtatilgani yo'q. Qiynoqlar Karimov davrida qanday davom etgan bo'lsa, hozir ham davom etyapti, deydi Mirrahmat Mo'minov. Va bu borada bizda ham o'sha bir necha isbotlarimiz bor. Misol uchun sudda ishtirok etgan, o'zini sudida ishtirok etgan jurnalist Bobomurod Abdulla o'ziga nisbatan qiynoqlar qo'llanilganligini aytgan va Mirrahmat, hozir yuqorida aytib o'tgan Mirrahmat aytgan xuddi o'sha yo'nalish bunga nisbatan qo'llanilganligini sud jarayonida aytgan. Lekin sudya ushbu da'volarni e'tiborga olmagan, odatda e'tiborga olinmaydi O'zbekistonda. Sudlar mustaqil bo'lganligi aytilayotgan bo'lsa ham, hozir BBCga juda ham ko'plab shikoyatlar kelib tushyapti bu borada. O'zbekistonda sudlar mustaqilligi e'lon qilingan bo'lsa ham, qiynoqlar borasida ularga qo'yilayotgan ayblarning tuhmatligi borasidagi da'volarni dalil isbotlar bo'lsa ham sudyalar inobatga olmayapti O'zbekistonda degan juda ham ko'plab xabarlar kelmoqda. Demak, yuqoridagi qamoqqa olingan blogerlardan tashqari O'zbekistonda Facebook'da ancha faol bo'lgan boshqa blogerlarga nisbatan ham huquq idoralari tomonidan bosim va tahdidlar bo'lganligi to'g'risida bizda hozir xabarlar kelgan. Ana shulardan biri Muhammad Shakur nomi bilan yozuvchi bloger, u
asli surxondaryolik bo'lgan bu bloger ayni vaqtda Toshkent viloyati Qibray tumanida istiqomat qiladi. 25 avgust kuni uning uyiga ham 8 kishidan iborat organ xodimlari kirib kelishgan va kolyaskada harakatlanuvchi birinchi guruh nogironi bo'lgan Muhammad Shakurni o'z ixtiyoriga qarshi ravishda ichki ishlar boshqarmasiga olib ketishgan. Muhammad Shakurning aytishicha unga nisbatan ham tahdidlar qilishgan va ikkita oyog'i yo'q blogerga militsiya xodimlari, ya'ni basharangni hozir bezab qo'yamiz degan tahdidlarni aytishgan va unga nima uchun Facebookda ro'mol borasida o'zlaringizning fikrlaringizni norozi bo'lib bildiryapsizlar degan bir gaplarni aytgan va shuning uchun senga O'zbekistonda ommaviy tartibsizlikka chaqirish bo'yicha ma'muriy ish ochamiz deb blogerni 2 soat ushlab turishgandan keyin uylariga yana olib kelib tashlab ketishgan. Demak, bu blogerlarni birlashtirib turadigan bir narsa shundan iboratki, bu blogerlar o'zlarining dindorligini Facebookda ochiq namoyon qiladigan blogerlar va o'zlarining fikrlarini, ya'ni hukumatning pozitsiyasi bilan to'g'ri kelmaydigan fikrlarini ochiq ayta olishi bilan ancha tanilgan blogerlar hisoblanadi va bu blogerlarning o'ziga yarasha followerlari bor va qaysidir mavzuni agar ko'tarib chiqadigan bo'lsa, bu mavzu o'zbek zabon Facebookda trendga aylanishi odatga kirgan va bularning so'nggi vaqtda ko'tarib chiqayotgan mavzulardan biri O'zbekistonda yaqinda qabul qilingan va qabul qilinishi kutilayotgan maktab formasi va aynan bu yerda bosh kiyimga ruxsat berilmaydi degan punktga bular qarshilik ko'rsatayotgandi. Ularga ko'ra, bu O'zbekistondagi vijdon erkinligi to'g'risidagi O'zbekiston va xalqaro konvensiyalarga zid keladi va o'quvchilarga ro'mol o'rab kelishi ixtiyori bo'lishi kerak. Bu ularning diniy erkinligining bir namunasi degan fikrlarini faol ravishda bildirib kelayotgan edi. Demak, Facebookdagilar bular aynan mana shu fikrlari uchun hozir qamoqqa tashlanganligini aytishmoqda. Undan tashqari yana boshqa blogerlarga ham aynan mana shu ro'mol mavzusini ko'targan yoki soqol mavzusini ko'targan boshqa blogerlarga ham ichki ishlar organlariga chaqirtirib, ularga tahdid yoki jiddiy tarzda ogohlantirish bo'lganligi to'g'risida hozir BBCda xabarlar bor. Bosh prokuratura bu bizning aytayotgan bu versiyalarimizni so'raganimizda bularga hozircha izoh bergani yo'q. Bosh prokuratura hozir faqatgina Musannif Adham nomi bilan yozayotgan bloger Adham Olimovning necha kunga qamalgani va nima sababdan qamalganligi to'g'risida xabarni bergan va uning qayerda saqlanayotganligi ham hozircha noma'lum. Demak, Amerikadan men suhbatda bo'lgan inson huquqlari faoli Mirrahmat Mo'minovning aytishicha, hozirgi bunday holatda o'zbek zamon o'zbek tilidagi yozuvchi blogerlar, ya'ni Facebookda bo'lsin, Twitterda bo'lsin, boshqa tarmoqlarda bo'lsin, ular iloji boricha shovqin suron ko'tarishi kerak. Uning aytishicha, shunday yo'l bilangina qamoqqa tashlangan yoki qo'rqitilayotgan yoki tashlanishi mumkin bo'lganlarning oldini olish yoki ularni chiqarib olish mumkin. Unga ko'ra, hozir ular o'sha bir necha murojaatlar tayyorlashyapti Human Rights Watch yoki Amnesty International kabi xalqaro tashkilotlarga ham bu masaladan xabardor qilib, O'zbekistonda Shavkat Mirziyoyev tomonidan boshlangan islohotlarning boshlanmasidan avval bo'g'ilayotganligini yetkazish niyatimiz bor deb aytmoqda bu inson huquqlari faollari. Demak, hozircha ana shular biz yuqorida nomlari tilga olingan Musannif Adham, Ziyoviddin Rahim va Otabek Usmonov va bundan boshqa blogerlarning taqdirini yoritib borishga harakat qilamiz. Biz bilan qoling, bizni ijtimoiy tarmoqlarda va bbcuzbek.com veb sahifamizda hamda bbcuzbek telegramdagi kanalimiz orqali kuzatib boring. Xayr, salomat bo'lingizlar.